Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar. Kanalimiz doimiy kuzatuvchilari. Bugun Toshkent shahri Chilonzor tumani 16-chi go'rbalisada oldidamiz. Ushbu joyda 3 yarim sotilik hovlimizni sizlarga taqdim etamiz. Orientirlarimiz Hozirobod mahallasi, ya'ni Hozirobod masjidiga 300-400 metr atrofida. Mana ko'chalarimiz ko'rdingiz, juda ham keng qilingan. Mana bu burchak orqali biz xonadonni chekib ketamiz. Bu yerda 2 ta avtomashina qo'yadigan joyimiz bor. Bugün sizlere ushbu xonadonni 250 bin dolarga yani taklif qilyapmiz. Albatta videoni oxirigacha ko'ring. Uy egalari nomerini qoldiramiz. Videoni ostida chap tomonda bo'ladi. Mana bu xonadonimizning fasad qismi e'tibor beramiz. Yashil hudud qilib qo'yilgan, archalar qilib qo'yilgan va burchatkalar bu yerda ariqlarda yani tomdan tushgan suvlar oqib ketadi. Va asosiy eshigimiz Bismillahirrohmanirrohim. Ana mana shu eshik orqali uyga kirib kelamiz. Tashqarida 2 ta avtomashina uchun joyimiz bor. 6 xonali, ya'ni bir qavatli uyimiz juda ham arzon narxda sotilmoqda. E'tibor beramiz, hovlimiz o'rtasida yashil maydon, uyimizda 2 ta taraf, ya'ni 2 tomonlama qurilgan, bu yerda ham xonalari bor, bu yerda 4 ta xonalik. Mana shu xonadan sizga taqdim etamiz, mana do'stlar. Uning etagida bitta oshxona, bitta yotoqxona. Bu yerda ham oshxona va ovqatlanadigan joyimiz qurilgan. Asosiy binomiz 4 xonalik uyimiz bo'ladi. Albatta bunaqa ishlar hovlini egasi bo'lmoqchi bo'lsangiz, to'g'ridan-to'g'ri uy egalariga murojaat qilishingizni so'rab qolamiz. Hozir asosiy binoni ko'rsatib va oshxonalarni ko'rsatamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Uyimizning eshigi akva, ya'ni plastikdan qilingan, juda ham sifatli. Juda ham chiroyli qilingan ekan. Mana kirganimizda bu yerda 2 ta xona, bu tarafda 2 ta xona. 2 ta xonamizda etagidagi uyimizda joylashgan. Mana asosiy zallardan bittasi. Bu yerda esa bitta spalimiz. Abonentlarga e'tibor bering, pollarga ham juda sifatli qurilgan. 50 ming dollarga juda ham arzigulli uy. Uyimizda idealni qurilgan, bir qavatli bo'lishiga qaramasdan bu yerda yana 2 ta xonamiz bor. Mana spalimiz. Ti plus sauzi. Arisa o'rnatib qo'yilgan. Ultas, dush, umumalik oyoq osti to'pli pol qilingan. Yo'q, oshxona joylashgan, ovqatlanadigan joyimizni televizorni qo'yib qo'ygan, juda ham keng, ya'ni zal o'rnini foydalansa bo'ladi. Konditsionerlar, kuxnyamiz, kuxnyaning ortida sanzal joylashgan. Kuxnaning mebeliga e'tibor beramiz. Krashini mebellar qilingan ekan. Oyoq osti va plitka, plitkada ya'ni to'pli pol sistemasi o'tkazilgan. Bu esa oshxonamiz orqasi esamiz. Do'stlar, yana manzillarni qaytarib o'taman. Toshkent shahri Chilonzor tumani 16-chi go'rbalisining oldida joylashgan Hozirobod masjidi yaqinidagi 3 yarim sotilik hovli narxi 275 ming dollardan 25 ming dollar arzonlashtirib qo'yildi. 250 ming dollarga ushbu xonadonni sotib olsangiz bo'ladi. Hammaga rahmat do'stlar, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizlarni kuzatishda davom eting.